havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Bugun 12-sentyabr payshanba. Navbatdagi eshitirishimizni boshlayapmiz. Uni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etyapman. Xabarlar oqimini Farruh Yusufiy kuzatmoqda. Xabarlar bilan birozdan so'ng hozir esa bugungi dasturimizdan o'ralgan lavhalar sarlavhalari. Samarqandda kollej talabalari paxtaga boraman degan tilxat yozishga majburlanmoqda. Agar majburiy demasangiz, erkin holatda qaysi o'quvchini paxta terdira olasiz? Bitishini aytingchi sizdan. O'zbekiston Oliy ta'lim vazirligi qaroriga binoan yangi o'quv yilida oliy o'quv yurtlarida siyosatshunoslik bo'yicha mutaxassis yetkazib berish to'xtatildi. Jahon siyosatiga bo'lgan oldin fakultet nomi o'zgargan yo'nalish. Jizzax shahrida kaltaklangan taksichi militsiyani javobgarlikka bermoqchi, erkin mikrofon tinglovchi xizmatida. Kompyuterni yaqinda berishdi, bir yil bo'ldi. Kompyuterga qo'shib skaner, video proyektor berishmadi lekin. Shuningdek, dasturimiz davomida mintaqa va xalqaro hayotga oid boshqa lavhalar bilan ham tanishishingiz mumkin. Hozir esa shu soatgacha olingan yangiliklar, mikrofon oldida Farruh Yusufiy, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitida qatnashish uchun Qirg'izistonga yetib keldi. Karimovni Bishkek aeroportida Qirg'iziston bosh vaziri Jantoro Satibaldiyev kutib oldi. Shundan keyin Islom Karimov Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev bilan uchrashdi va SHHT sammiti Bishkekda o'tkazilayotgani Qirg'iziston uchun muhim hodisa ekanini qayd etdi. O'z navbatida Almazbek Atambayev 2010-yil O'sh qirg'ini paytida mojaroni bartaraf qilishga hissa qo'shgani uchun prezident Karimovga minnatdorchilik bildirdi. O'ndan ortiq davlat va tashkilot vakillari ishtirok etadigan sammitda Shanghay hamkorlik tashkiloti, mamlakatlararo banki va taraqqiyot jamg'armasini tashkil etish, Suriyadagi vaziyat, Afg'onistonning 2014-yildan keyingi taqdiri kabi masalalarning muhokama etilishi kutilmoqda. 2001-yilda tashkil etilgan Shanghay hamkorlik tashkilotiga O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Xitoy va Rossiya kiradi. Hindiston, Eron, Mo'g'uliston, Pokiston, Afg'oniston tashkilotda kuzatuvchi davlat hisoblanadi. Turkiya, Belarus va Shri-Lanka Shanghay hamkorlik tashkilotining dialog bo'yicha hamkorlari maqomiga ega. Xalqaro xabarlar: AQSh davlat kotibi Jon Kerri rossiyalik hamkasbi Sergey Lavrov bilan Suriya kimyoviy qurollarini xalqaro nazoratga o'tkazish masalasini muhokama qilgani Jenevaga yetib keldi. 2 kun davom etadigan muzokaralarda Rossiya va AQShning kimyoviy qurollar bo'yicha mutaxassislari ham qatnashadi. Damashq rejimi o'z ixtiyoridagi kimyoviy qurollarni xalqaro hamjamiyat nazoratiga topshirishga rozilik bergan. AQSh prezidenti Barak Obama bu borada muzokaralar davom etayotgan paytda Suriyaga qarshi harbiy hujumni kechiktirib turishga rozi bo'lgan. AQShning Florida shtatida nasroniy pastor Terri Jones Qur'onni yoqishga urinayotgan paytda qo'lga olindi. Agentliklar xabarlariga ko'ra 61 yoshli ruhoniy 11-sentyabr kuni Floridaning Tampa Bay shahrida jamoatchilik oldida Qur'onning 3000 ta nusxasini yoqmoqchi bo'lgan. Florida politsiyasi Jonesni mashinasidan tushayotgan paytda hibsga olgan. Mashina ichida Qur'on kitobining bir necha ming nusxasi topilgan. Hozircha unga qanday ayblov qo'yilishi ochiqlangani yo'q. Pastor Terri Jones bundan avval ham musulmonlarning muqaddas kitobini yoqqani bilan tanilgan. Uning aksil islomiy chiqishlari musulmon dunyosida noroziliklarga sabab bo'lgan. Jones o'tgan yilda internetda e'lon qilingan Musulmonlar gunohsizligi filmining yaratilishida ham ishtirok etgan. Muhammad payg'ambar va islomiy udumlarni tahqirlovchi mazkur film Yaqin Sharq va Osiyo mamlakatlarida aksil Amerika chiqishlariga sabab bo'lgan edi. Qozog'istonda o'tayotgan ko'pkari bo'yicha 1-chi Osiyo chempionatida O'zbekiston terma jamoasi qirg'izistonlik chavandozlarga yutqazib qo'ydi. Vecherniy Bishkek gazetasining xabar qilishicha, 11-sentyabr kuni boshlangan xalqaro musobaqaning 1-chi o'yinida qirg'izistonliklar o'zbekistonliklardan 11 marta uloqni tortib olgan. O'zbek chavandozlarining omadi bir marta chopgan Ostona shahrida o'tkazilayotgan ko'pkari bo'yicha 1-chi Osiyo chempionatida O'zbekiston bilan Qirg'izistondan tashqari Qozog'iston, Tojikiston, Turkiya, Xitoy, Mo'g'uliston va Rossiyadan kelgan suvorilar ham ishtirok etmoqda. Uloqchilar 11-sentyabrgacha kuch sinashadi.
Frankfurtda o'tayotgan xalqaro avtomobillar ko'rgazmasida Germaniyaning Daimler shirkati haydovchisiz boshqariladigan ilk Mercedes-Benz mashinasini taqdim qildi. Qisman avtonom tarzda yura oladigan Mercedes-Benz S500 rusumidagi avtomobil 2020-yilda sotuvga chiqarilishi aytilmoqda. Reuters agentligiga ko'ra, Daimler yangi o'zi yurar avtomobilni yaqinda Germaniyada soatiga 100 km tezlikda sinab ko'rgan. Yangi Mercedes ham o'zi ham haydovchi yordamida yura oladi. Uning bortida o'rnatilgan kamera va radarlar mashina kompyuteriga uning joylashuvi, svetofor ranglari, tezlik va manzilga qanday yetib borish to'g'risida ma'lumot berib turadi. Lekin hozircha to'la mustaqil tarzda o'zini o'zi boshqara oladigan mashinalar sotuvga chiqishi uchun ko'p yillar o'tishi kerak, demoqda kuzatuvchilar. Chunki buning uchun yo'l harakati qoidalari kabi me'yorlarga o'zgartirish kiritilishi lozim bo'ladi. 10 sentyabrdan 21 sentyabrgacha o'tadigan 65-chi Frankfurt xalqaro avtoshousida jahon mashinasozlari 100dan ortiq yangi avtomobilni taqdim etmoqda. Tojikiston poytaxti Dushanbe shahrida 37 yoshli ayol tojikistonliklarni jihodiy guruhlarga yollashdi. Yordam ko'rsatganlikda ayblanib hibsga olindi. Sud hujjatlariga ko'ra, Nigina Toshxo'jayeva Tojikistonda qidiruvda bo'lgan 2 kishiga mamlakatni tark etib, Afg'onistondagi terrorchi guruhlarga qo'shilishda yordam ko'rsatgan. Tojikiston rasmiylari ikkala shaxs ham Turkiston Islomiy harakati a'zolari bo'lgani aytilmoqda. Toshxo'jayeva Dushanbe aeroportida jihodga qo'shilish maqsadida Afg'onistonga uchmoqchi bo'lgani gumonlanayotgan shaxs bilan birga hibsga olingan. Shu soatgacha olingan yangiliklar edi. Ularni Farruh Yusufiy o'qidi. Rahmat. Muhtaram tinglovchi, e'tiboringizga havola qilingan xabarlar va boshqa lavhalar matnlarini Ozodlikning internetdagi saytida, ya'ni www.ozodlik.org, shuningdek qo'l telefonlaringiz orqali ham o'qib, ularga o'z munosabatingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashdi. www.ozodlik.mobi deb terishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz. www.ozodlik.mobi veb-sahifamizga marhamat. Sizni internetdagi saytimizda kutib qolamiz. Samarqandda kollej talabalari paxtaga boraman degan tilxat yozishga majburlanmoqda. O'zbekiston Oliy ta'lim vazirligi qarori bilan yangi o'quv yilida oliy o'quv yurtlarida siyosatshunoslik bo'yicha mutaxassis yetkazib berish to'xtatildi. Jizzax shahrida kaltaklangan taksichi Melisani javobgarlikka tortmoqchi. Muhtaram tinglovchi, o'yinimizdagi 10-15 daqiqa mobaynida e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lganlarimiz lavhalar, sarlavhalari shulardan iborat. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimizning O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti sahifasini ochamiz. Samarqandda kollej talabalari paxta terimida qatnashib, vatan oldidagi burchlarini sharaf bilan bajarish haqida tilxat yozishga majburlanmoqda. Ayni paytda Qashqadaryo viloyatidagi Shortan neft-gaz korxonasining 1000 yaqin ishchisi 15 kunlik paxtaga jo'natildi. Mavzuni Sadriddin Ashur o'rgandi. Xalqaro mehnat tashkiloti kuzatuvchilarining O'zbekiston hududida paxta terimini bevosita monitoring qilishni boshlaganiga qaramay, O'zbekistondagi paxta terimiga viloyatlardagi kollej va litseylar talabalarining ham yana safarbar etilishi kutilmoqda. Ozodlikning elektron pochtasiga kelgan maktublardan birida bu haqda shunday deyiladi: Shu bugun bizning kollejda 3-chi kurslarni yig'ib, direktor majlis o'tkazdi. Direktorning aytishicha, biz paxta terimiga tayyor bo'lib turishimiz kerak ekan. Ko'rpa to'shak, raskladushka, fartuklarni tayyorlab qo'yishimiz kerak ekan. Hokimiyatdan start bo'lishi bilanoq ketamiz ekan paxtaga. Biz hammamiz paxtaga boramiz, deb yozadi Ozodlik manbasi. Samarqand ijtimoiy iqtisodiyot kollej direktori Nosirov nomiga yozilgan tilxatning Ozodlik elektron pochta qutisiga kelib tushgan nusxasida shunday deyilgan: Men falonchi guruh talabasi, kollej ichki tartib qoidalariga to'liq bo'ysunaman, darslarga to'liq qatnashaman, respublikamizning milliy boyligi bo'lgan paxta yig'im terimiga qatnashib, vatanim, xalqim, otam, onam oldidagi burchimni sidqidildan bajaraman. Axloqiy jihatlarim bilan ustozlarim va kollej rahbariyati hurmatini qozonishga so'z beraman. Texnika xavfsizlik qoidalariga to'liq rioya qilaman. Agar men yuqorida ko'rsatilgan so'zimning ustidan chiqmasam, kursdan kursga qoldirish hamda
qonunda ko'rsatilgan barcha choralarni qo'llanishiga roziman. Deb yoziladi tilxatda. Ozodlik muxbirining aniqlashicha talabalardan paxta terimiga chiqish haqida shu mazmundagi tilxat olish amaliyoti birgina Samarqand ijtimoiy iqtisodiyot kollejida emas, balki viloyatdagi boshqa kollejlarda ham kuzatilmoqda. Samarqand shahridagi iqtisodiyot kollejining o'zini Gulchehra deb tanishtirgan xodimi Ozodlik bilan suhbatda talabalardan olinayotgan tilxatni oqlashga urindi. Endi bitta tilxatda yozilgan ekanki, agar bormasam kursdan kursga qoldirish hamda qonunda ko'rsatilgan barcha choralarni qo'llanishga roziman deyilgan ekanda, shundaymi? Endi ko'proq barcha qonunda qo'llangan chora bo'lmasa ham hech bo'lmaganda kursni qayta o'qiydi. Aha. Endi paxtaga chiqish haqida majburiyat yo'q-ku talabalarda. Bitta gap aytaman. Agar majburiy demasangiz, erkin holatda qaysi o'quvchini paxta terdira olasiz? Bitta shuni aytingchi siz ham. Yo'q, o'quvchi nima uchun paxta terishi kerak? O'tgan yili davlat idoralarining har biri menimcha paxtaga chiqdi. Yo'q, mana iqtisodiyot kolleji o'quvchisi nima uchun paxta terishi kerak? Nima uchun? O'qish kerak-ku. Chiqing yuqoriga bo'lmasam. Qayerga yuqoriga chiqay? Mana boshqarmalarimiz bor. Shuni taklif bilan chiqing. O'zi aslida biz har yili terib kelgan paxtani bundan keyin ham teramiz degan umiddamiz. Agar sizlar shunday deb tursalaysiz, endi bilmadik, boshqa ota-onalardan nimani kutsam. Siz yaxshi mana shu sohaga taalluqli, shu sohani bilib turib, shu fikrda chiqsangiz endi. Dedi Ozodlik muxbiri bilan tortishgan kollej xodimi. Ozodlikning elektron manziliga kelib tushgan maktublarning birida Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida joylashgan Shurtdan neft-gaz korxonasi ishchilarining majburlab paxta terimiga yuborilgani haqida yozilgan. 9 va 10 sentyabrda Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida joylashgan Shurtdan neft-gaz ishchilari Kasbi va Mirishkor tumanlariga paxta terimiga 800 ta ishchi statsionar tarzida yotalaq 15 kunga haydaldi. Hamma majburan noqonuniy ravishda urush janjal, to'polon, noroziliklar bilan jo'natildi. 800 kishilik ishchilar jo'natildi. Bormaganlar mukofotdan mahrum qilish yoki ishdan bo'shatish bilan tahdid qilingan. Hali bu ketishda Shurtdan zavodining hamma ishchilari ham paxtaga chiqarilishi mumkin. Sababi Shurtdan neft gazda jami 4000 kishi mehnat qiladi. 15 kundan keyin esa yana shuncha 800 ta ishchi ketishi kerak. Hattoki ikkinchi smenada yana 800 kishiga spiska qilib qo'yilgan. Paxta 2 oy davom etsa 4 yoki 5 smenada hamma zavod ishchilari paxtaga chiqadi degani bu. Paxtaga 4000 ichidan 800 ta ishchining ketishi ishlab chiqarishga salbiy ta'sir qilishi hozircha noma'lum. Buni vaqt ko'rsatadi. Mutaxassislar bu ishlab chiqarishga katta ta'sir bo'ladi deyishyapti, chunki muhim strategik obyekt hisoblanadi bu zavod. Asosiy ish neft va gaz qazib chiqarish. Qayta ishlash haqida hech kim o'ylayotgani ham yo'q. Hech kimni qiziqtirmayapti bu narsa. Deb yozadi Ozodlikni o'z shaxsini ochiqlanishini istamagan bu manbasi. Shurtdan neft-gaz davlat unitar korxonasining o'zini tanishtirmagan mulozimi Ozodlik bilan suhbatda ishchilarning paxta terimiga yuborilayotganini tasdiqladi. Ha, paxtaga yotaloqqa ketganda. Sizlar bormadilaringmi? Yo, navbat bilanmi? Navbat bilanda. Spiska qilgan-a, butun nima bo'yicha? Spiska bo'yicha ketaveradi, ro'yxat bilan navbatiga. Endi bu nima? Shu korpus to'shagi bilan ketyaptimanmi? Ha, korpus to'shagi bilan ketadi. Bu endi bir nimaga ta'sir qilmaydimi? Masalan, sizlarniki strategik obyekt bu. Yo, odamlar qoladi-ku o'rinda, ishlaydigan odamlar bo'ladi. Hamma odam bo'ladi joyida, hamma qurilmalar qarovsiz qolmaydida, mudjurnilar almashib borib keladida. Rizq ro'zimizki bilan paxta ham. Dedi shirkat rasmiysi. Korxona mulozimining aytishicha, korxona yuzlab xizmatchisining paxta terimiga safarbar etilgani ish unumdorligiga ta'sir qilmaydi. Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz. Radio priyomniklaringiz Ozodlik to'lqinlarini qabul qilmoqda. O'zbekiston Oliy ta'lim vazirligi qarori bilan yangi o'quv yilida mamlakat oliy o'quv yurtlarida siyosatshunoslik bo'yicha mutaxassis yetkazib berish to'xtatildi. Mutaxassisligi siyosatshunos deb yozilgan so'nggi diplomlar 2013 yilgi bitiruvchilarga berildi. Kuzatuvchilarga ko'ra, bu O'zbekistondek avtoritar davlatda siyosatshunoslik hozir kerakmi sohaga aylangani belgisidir. Mavzu tafsiloti bilan Hurmat Bobojon.
Yiliga o'nlab siyosatshunoslik sohasi mutaxassislarini yetkazib berib kelgan Toshkentdagi Jahon iqtisodi va diplomatiya universiteti, Sharqshunoslik instituti hamda Milliy universitetda siyosatshunoslik kafedralari yopilib, 2013-2014 yilgi o'quv yilidan talabalarga jahon siyosati fani o'qitila boshlangan. Toshkentdagi Sharqshunoslik institutining ilmiy o'quv ishlari bo'limini xodimlaridan biri bu haqda Ozodlikka shularni aytdi. Yo, u yo'q ketdi hozir. Uni jahon siyosati bo'lgan. Ilgari chiqardi, keyin prosta buni endi mana ilgari xalqaro munosabatlar bor edi, u yopilgandi. Keyin o'sha maqomga ko'tarishmasi bu jahon siyosati qilib o'zgartirilgan. Hozir endi politologiya bo'yicha qayerda o'qish mumkin O'zbekistonda? Yo, unisini bilmadim, aniq bir narsa deya olmayman. Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetida ham ahvol shu. Jahon siyosati bo'lgan hozir. Bunaqa fakultet uni o'zgargan yo'nalish. Nimaga unaqa bo'ldi? Nima qatti bir maga uni vazirlarga savol bersin. O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi rasmiylari mamlakat oliygohlarida siyosatshunoslik fakultetlari yopilish sababini izohlashmayapti. Ozodlik muxbiri bog'langan vazirlik mutasaddilari yuqorida nomi keltirilgan o'quv yurtlarida siyosatshunoslik kafedralarining yopilganini tasdiqlashdi. Ayni paytda siyosatshunoslik degan fandan saboq berish davom etmoqda deya qo'shimcha qildi vazirlikning o'zini tanishtirmagan rasmiysi. Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetining siyosatshunoslik kafedrasida uzoq yil ishlagan mustaqil tahlilchi Farhod Tolifning ozodlikka aytishi, mana shu yildan boshlab e'lon qilishdi mana shunaqa bo'lishini, ya'ni politologiya kafedra fakultet nimalar hammasi yo'nalishlari kak diplom beriladi degan darajada yo'nalishlari yopilgan. Faqatgina ikkita oliy o'quv yurtlarida fan sifatida o'qitilishi mumkin, predmet sifatida, lekin yo'nalish ilmiy kasbiy yo'nalish sifatida diplom berib deganday dissertatsiyalarni masalan yoqlash ma'noda bu yo'nalish yopilgan. Toshkentdagi Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetining ilk qaldirg'ochlaridan biri hozirda Britaniyada yashayotgan mustaqil jurnalist Shohida Yoqub fikricha, bu O'zbekistondagi avtoritar davlatda siyosatshunoslikka ehtiyoj qolmagani belgisidir. Men diplomatiya universitetida o'qigan paytimda biz birinchi qaldirg'ochlar bo'lganmiz. Bizda masalan kitoblar yetishmadi, specialistlar, mutaxassislar yetishmadi. Lekin shuncha yil o'tib, baribir O'zbekistonda ancha masalan odam talaba bo'lib harbiy universitetlarda o'qidi va siyosatshunoslikni ham o'qidi. Normal bir jihatda har bir davlatda bu kerak, chunki siyosatshunoslik bu siyosat emas. Bu bir akademik disiplinasi, shuning uchun albatta kerak. Siyosiy tahlilchi Farhod Tolifning aytishi, O'zbekistondagi yopiq tizim siyosatshunoslarni keraksiz kasb egalariga aylantirgan. Bu yopiq siyosiy tizim. Shuning uchun bu tizim bunday tizimda siyosiy jarayon ham o'zgacha kechadi, bilasizlar, va bunday holatlarda demokratik davlatlarda bo'lganidek siyosiy tahlilchilar, siyosiy ekspertlar, maslahatchilar, fundamental tadqiqotchilar unchalik ko'p talab qilinmaydi hamda ularga hali bozorda tilda gapirganda, iqtisodiy tilda, demak ular o'zini kasbi bo'yicha ko'p politologlar va hattoki ishlash imkoniyati ham bo'lmagan, talab kam bo'lgan, deyarli bo'lmagan ham. Ana shunday vaziyat holat ham O'zbekistonga xos. Ta'kidlash joiz, O'zbekiston prezidentining ikki qizi ham siyosatshunoslik mutaxassisligi bo'yicha o'qigan. Lola Karim va Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetining xalqaro munosabatlar fakultetini 1999 yilda tugatgan bo'lsa, Gulnora Karim va ushbu universitetning siyosatshunoslik fanlari doktori ilmiy unvonini ham olgan. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Ozodlikdan dasturimiz davom etadi. Gaishnik taksichini kaltakladi. Jizzax shahrida qonuniy kirakashlik qilayotgan Jahongir Tursunov Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi inspektori tomonidan kaltaklandi. Taksi haydovchisining aytishicha, u yo'l harakati qoidasini buzmagan bo'lsa-da, inspektor uni kaltaklagan va kiyimlarini yirtib tashlagan. Biroq yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bu iddaoni inkor qilmoqda. Bu haqda batafsil Sadriddin Ashurdan eshitamiz.
Jizzax shahrida istiqomat qiladigan 41 yoshli taksi haydovchisi Jahongir Tursunov 5-sentyabrda kuppa kunduz kuni Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektori Asliddin Sadiriddinov tomonidan kaltaklandi. Bu haqda UzNewsNet nashri xabar berdi. Ozodlik bu voqeani surishtirish jarayonida taksi haydovchisi Jahongir Tursunovni topishga muvaffaq bo'ldi. Krakashning Ozodlikka aytishicha, u qoidani buzmagan bo'lsa ham inspektor uni so'kib urgan. Bizda qonunda shunday narsa borki, 327 bandi bor taqiqlovchi belgi. U taqiqlovchi belgi bizda Vesit Kmer va Asanovkalarga odam tushirib, odam olib o'tib ketish huquqiga egamiz. Asanovkaga tushirib, odam olib, tushirib, odam olib deganda hujjat so'rab turgan xodim kelib. Men putovkamni olib turman, hamma hujjatlarim to'g'ri bo'lganki, mana shu putovka beriladi deb tushuntiryapman. Qora hujjatlaringni olyapti. Men hamma hujjatim to'g'ri, nima aybim bor? Aybim aytsam, hujjatlaring yo'q, sanstaya qilamiz, endi sansirab, onamdan kelib, boshqamdan kelib. Deydi Jahongir Tursunov. Haydovchi shundan keyin qoida buzmagani, protokol tuzishga inspektorning haqqi yo'qligini aytib tortishganini aytadi. Hujjatlar hamma to'g'ri bo'lganini tushunman dedim. Shunda to'xtab odam olyapman, yomondir dedim. Shunda qora hujjatlaringizni oling. Qora hujjatlarni bermayman, o'zimni birinchiga qo'ldim. Avon qolavor bir xala qilishlar, bizning ishlarimizmi yo'qmi, sizdan taksi bo'lsak, transitga to'lamayman yana dedi. Mani uchun to'lamagani yo'q, hujjatga litsenziya pullari yana dedi. Yo'g'il mashinaga tarmashi, mamosin hujjatlarini bermagandan keyin, shunlardan tortib, uchinga bir ikki mushurib, bosha qilib, mashinani sirka qilmoqchi bo'lishdi. Onamdan kelgandan keyin, mani ma vijdonim qabul qilmaysin deversan, qanday onamni haqoratlatib yuraman aka. Ular taza quturib ketgan shoksini taksida yuradi, biz prezidentimizni tarorlarini oyoq osti qilib. Yayla ulagan nima edi, bilmayman nima edi, nima edi. Lekin mana bu litsenziyani taksilarni na astanovka na boshqaga to'xtatgani qo'yishmaydi aka. Deydi Jahongir Tursunov. Haydovchi shundan so'ng mashinasini tashlab birinchi yordam olish uchun kasalxonaga murojaat qilgan. Kasalxonada uchastka inspektori uni kim urganligi haqida tushuntirish xatlari olib, hujjatlashtirgan va ishni prokuraturaga topshirishini aytgan. Ozodlik bu voqeaga munosabat olish maqsadida Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan bog'lanib, inspektor Asliddin Sadiriddinovni topishga harakat qildi. Biroq o'zini tanishtirmagan boshqarma mulozimi Asliddin Sadiriddinovning bugun ishdan javob olganligini aytar ekan, 2 soatdan so'ng yana bog'lanishimizni va bu voqeani surishtirib javob berishini aytdi. 2 soatdan so'ng yana Ozodlik bilan suhbatlashgan boshqarma mulozimi inspektor Asliddin Sadiriddinovning taksi haydovchisini urganligini rad qildi. Asliddin Sadiriddinovning o'zini topolmadik. Qo'l telefoni o'chirilgan, lekin u bilan o'sha kuni birga xizmatda bo'lgan inspektor bilan gaplashdim. Uning aytishicha, o'sha taksist yo'lning o'rtasida turib odam olyapti ekan. Harakatni cheklab qo'yibdi. Tortishuv o'shandan chiqqan ekan, lekin urgan, so'kkani yo'q deyapti. Endi qolganini o'zi ertaga ishga kelgandan keyin bilib beramiz, dedi viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mulozimi. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik onlayn, Ozodlikning Skype'dagi manzillar. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling. Yoki Ozodlikni xabardor qiling. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik onlayn, Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimizning O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti sahifasidan o'rnalgan lavhalar bilan tanishtirishda davom etamiz. O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaning fuqaroviy eri ekani aytiladigan Rustam Madumarovga qarashli Nirvana audio video texnika do'konlarida reyd o'tkazildi. Prokuraturaning bu harakati Karimovaning Twitter'dagi e'tirozlariga sabab bo'ldi. Mavzuni Abdulla Iskandar davom ettiradi. Toshkentdagi musiqa va kino mahsulotlari jamlangan CD, DVD disklari va qo'l telefonlar sotiladigan Nirvana magazinlari tarmog'ida 9-sentyabr kuni prokuratura idoralari maxsus reyd o'tkazdi. Bu reyd mobaynida Nirvana magazinlarida qaroqchilik yo'li bilan ishlab chiqarilgan kontrafakt audio-video disklarning katta partiyasi musodara qilindi. Reyd mobaynida magazinlar faoliyat to'xtatib qo'yildi. Bu haqda 10-sentyabr kuni O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova Twitter'dagi sahifasida zikr qildi. Kun yangiligi, hamma Xitoy rahbarini kutib olish bilan band bo'lib turgan bir paytda prokuratura uxlagani yo'q. Yaqinda Toshkent aholisi faqat qaroqchilar xizmatidan foydalanadi xolos. Keyingi tweetda nima haqda gap borayotgani ochiqlandi. Kuzatib turaylikchi, yana kimdir paydo bo'lsa, Nirvananing nega
O'zbekistonda ommabop bo'lgan tozalash to'riga ilingani ma'lum bo'lanadi. Keyingi videoda Gulnora Karimova bahsga qo'shilganlarga qarata yana bir bor zarda bilan: "Men o'z lentamda Nirvana haqida yozdim. Sizga nima? Ular legal biznesmenga aylangan sobiq qaroqchilardir. Ularni mamlakatdagi har bir ijrochi yaxshi biladi", deb yozdi. Gulnora Karimovaning uzuq-yuluq tweetlarini o'qish jarayonida nega haqiqiy qaroqchilar qolib davlatga soliq to'layotgan mashhur shirkatni bosishdi? Nega mamlakatda distributorlar bilan shartnoma tuzgan yagona shirkat o'zini falonchi deb bilganlar tarafidan madaniylashgan tarzda talanmoqda? Qaroqchilikni bas qilib mashhur tarzda dik sotayotgan sobiq qaroqchilar tajik qilinmoqda, degan xulosa chiqadi. Shu tarzda Gulnora Karimova 10 va 11 sentyabr kuni qoldirgan tweetlarida yovvoyi bozordan madaniy savdoga o'tayotgan Nirvananing oyog'idan chalinganiga taassuf bildiradi. "Biz hozir butun mamlakatdagi qaroqchilikni bitta legal tarmoq bilan tenglashtirdikmi? O'qishni bilasizmi o'zi? Faqat o'ta ahmoqlargina buni tushunmaydi shekilli. Postsovet hududidagi butun legal bo'lgan sotuvchilarning hammasi qaroqchilardan chiqqan. O'sayotganlarning boshqalardan farqi shu: ular soliq to'lab davlat iqtisodini ko'tarmoqchi, boshqalar esa o'z odamlarga pul to'lab kemirishni davom ettiradi. Jarayonni kuzatsak, nega Nirvana hujum ostida qolgani oydinlashadi. O'zbekistonda musiqa va kino mahsulotlari jamlangan CD, DVD disklar sotadigan do'konlarning qora maskanlar tarafidan bosilishi yangilik emas. O'zbekiston Davlat soliq qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, keyingi 8 oy mobaynida bu sohada 600 marta huquqbuzarlik aniqlangan. Umumiy narxi 1.5 milliard bo'lgan 100 mingdan ziyod kontrafakt CD, DVD disklar musodara qilingan. Hozirga qadar Toshkentdagi CD, DVD disklar sotadigan Nirvana magazinlar tarmog'igina bu tekshiruvlardan xoli bo'lib kelgan edi. Toshkentdagi Nirvana magazinlar tarmog'ining o'zini rasman tanishtirgan sotuvchisi Ozodlik bilan suhbatda o'zi ishlagan magazin soliqchi va boshqa huquq tartibot organlari tamagirligidan xoli bo'lib kelganini faxr bilan gapirdi. "Militsiya xodimlari ham bizdan disklarni pulga sotib olishar edi. Shundan bilavering, chunki bizda pirat mahsulot yo'q, hammasi qonuniy", dedi Nirvana sotuvchisi. Bundan 2 kun oldin Nirvana magazinlarining prokuratura tarafidan bosilganini tasdiqlagan do'konchi boshqa tafsilotlarni ochiqlashdan o'zini olib qochdi. Suhbatdosh Nirvana tarmog'i Dado guruhi qo'shiqchilari aka-uka Madumarovlarga tegishli ekanini ham tasdiqladi. Nirvana tarmog'ining 2 egasidan biri ekanini aytiladigan Rustam Madumarov Pantera ovoz yozish studiyasiga ham egalik qiladi. Pantera esa Gulnora Karimovaga tegishli Terra Group imperiyasi tarmog'iga kiradi. Gulnora Karimova o'zining yangi qo'shig'ini eksklyuziv tarzda faqat Nirvana tarmog'idan sotib olish mumkinligini bildirgan edi. G'arb muxbirlarining yozishicha Dado guruhi qo'shiqchisi Rustam Madumarovning Gulnora Karimova bilan ishqiy yaqinligi bor. Ozodlik suhbatlashgan Toshkent ijodiy yirik tasarboblaridan bir nechtasi ham Rustam Madumarovni Gulnora Karimovaning fuqaroviy eri deb hisoblaydi. Bu ma'lumotlarga ishonilsa, prokurorlarning Nirvana do'konlarida reyd o'tkazilgani borasida Gulnora Karimovaning Twitterda o'z g'azabini yashira olmagani sababi tushunilganday bo'ladi. O'z tweetlarida Gulnora Karimovaning prokurorlar harakatlariga muxolif ekani yaqqol ko'zga tashlangan. Bu tweetlarda Gulnora Karimovaning ayni paytda nafaqat o'z jazmani ekani aytilayotgan Rustam Madumarov, balki o'z biznes manfaatlarini ham himoya qilgani ko'rinadi. Ayni paytda Nirvana tarmog'ining birinchi marta reyd nishoniga aylanmayotganini ham aytish lozim. Faqat bu galgidan farqli taxminlarga ko'ra, o'tganlardagi tekshiruv tashabbuschisi Karimovaning o'zi bo'lgani aytiladi. 2008-yilda Toshkent soliq boshqarmasi va mualliflik huquqlari idorasi qo'shma amaliyot o'tkazib, Nirvanaga tegishli 100 mingdan ortiq DVD, VCD va MP3 disklarni musodara qilgan edi. Ozodlik suhbatlashgan Toshkent ijodiy elitasining o'z ismini aytmagan vakili iddiosiga ko'ra, 2008-yildagi bu tekshiruv Rustam Madumarov va Gulnora Karimov o'rtasidagi ishqi munosabatlar sovuqlashgan paytga to'g'ri kelgan. Bu sovuqlashuv va tekshiruvdan so'ng Madumarovning bir muddat Moskvaga ketib qolgani aytiladi. Ayni manbaning aytishicha, Rustam Madumarov Moskvadan qaytib kelib, Karimova bilan aloqalarini tiklaganidan so'ng Nirvanaga oid muammolar barham topgan va bu do'konlar O'zbekiston huquq idoralari idoratidan ustun bo'lgan daxlsiz tarmoqqa aylangan. Nirvana do'konlariga qarshi kuni kecha amalga oshirilgan reyd amaliyoti mohiyatan Madumarov emas, uning asos homiysi Karimova xonimga qarshi qilingan harakatdir, deydi Ozodlikning Toshkentdagi manbasi. Manbaning aytishicha, bu tadbir O'zbekiston boshqaruv elitasidagi Gulnora Karimovaga qarshi kuchlarning ramziy ishorasidir. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitida qatnashish uchun Bishkekka yetib keldi. Karimovni Bishkek aeroporti Qirg'iziston bosh vaziri Jan Topo Satibaldiyev kutib oldi.
AQSh davlat kotibi Jon Kerri rossiyalik hamkasbi Sergey Lavrov bilan Suriya kimyoviy qurollarini xalqaro nazoratga o'tkazish masalasini muhokama qilgani Jeneva shahriga yetib keldi. 2 kun davom etadigan muzokaralarda Rossiya va AQShning kimyoviy qurollar bo'yicha mutaxassislari ham qatnashadi. AQShning Florida shtatida nasroniy pastor Terri Jones Qur'onni yoqish urinayotgan paytda qo'lga olindi. Hozircha unga qanday ayblov qo'yilishi ochiqlangani yo'q. Qozog'istonda o'tayotgan Ko'pkari bo'yicha 1-chi Osiyo chempionatida O'zbekiston terma jamoasi qirg'izistonlik chavandozlarga yutqazib qo'ydi. Frankfurtda o'tayotgan xalqaro avtomobillar ko'rgazmasida Germaniyaning Daimler shirkati haydovchisiz boshqariladigan ilk Mercedes-Benz avtomashinasini taqdim qildi. Qisman avtonom tarzda yura oladigan Mercedes-Benz S500 rusumidagi avtomobil 2020 yilda sotuvga chiqarilishi aytilmoqda. Muhtaram tinglovchi, eshitganingiz muhim xabarlarning qisqacha mundarijasi edi. Ularni ayni paytda Ozodlikning internetdagi saytida ham o'qishingiz mumkin. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimizning xalqaro hayot sahifasini ochamiz. 12 sentyabr kuni Jenevada Amerika Qo'shma Shtatlari va Rossiya tashqi ishlar vazirlari Suriya hukumatiga qarashli kimyoviy qurollarni xalqaro hamjamiyat nazoratiga o'tkazish bo'yicha muzokaralarni boshlashi rejalangan. Rossiya Suriya rejimining kimyoviy qurollarini nazoratga olish tashabbusini ilgari surishi ortida prezident Barak Obama ma'muriyati bu borada muzokaralar davom etayotgan paytda Suriyaga qarshi harbiy hujumni kechiktirib turishini e'lon qildi. Ayni paytda Jeneva muzokaralari boshlanishi arafasida Rossiya prezidenti Vladimir Putin Amerika Qo'shma Shtatlarining Suriyaga hujum qilishi jahon tartibini ostun-ustun qilishidan ogohlantirdi. Mavzu tafsilotini Farrux Yusufidan eshitamiz. AQSh davlat kotibi Jon Kerri rossiyalik hamkasbi Sergey Lavrov bilan Suriya kimyoviy qurollarini xalqaro nazoratga o'tkazish masalasini muhokama qilgani Jenevaga yetib keldi. 2 kun davom etadigan muzokaralarda Rossiya va AQShning kimyoviy qurollar bo'yicha mutaxassislar ham qatnashadi. Damashq rejimi o'z ixtiyoridagi kimyoviy qurollarni xalqaro hamjamiyat nazoratiga topshirishga rozilik bergan. AQSh prezidenti Barak Obama bu borada muzokaralar davom etayotgan paytda Suriyaga qarshi harbiy hujumni kechiktirib turishini e'lon qilgan. Payshanba kuni Ostonada qilgan chiqishida Lavrov Suriyada tinchlik o'rnatishga imkoniyat hali ham bor va jahon uni qo'ldan boy bermasligi lozim deya ta'kidladi. Lavrov amerikalik hamkasbi Kerri bilan muzokaralar chog'ida Suriya bo'yicha xalqaro konferensiya masalasini ko'tarishini ma'lum qildi. Мы договорились прежде всего обсуждать в Женеве Biz eng avvalo Jenevada jahon miqyosida qo'llab-quvvatlanayotgan tashabbusni muhokama qilish bo'yicha kelishib olganmiz, ya'ni Suriya Arab Respublikasiga qarshi harbiy kuch ishlatilishining oldini olish maqsadida Suriyaning o'z ixtiyoridagi kimyoviy qurollar arsenalini xalqaro nazorat ostiga olishga rozilik berganiga oid masalani dedi Lavrov. Jon Kerri Vashingtondan jo'nab ketishidan biroz avval AQSh davlat departamenti matbuot vakili Jen Saki Hozir asosiy maqsadimiz bu taklifning jiddiyligini o'rganish, buni amalga oshirish yo'llari, kimyoviy qurollarni aniqlash mexanizmlari, xavfsizligini ta'minlash va oxir-oqibatda ularni yo'q qilish tavsifga oid tafsilotlar haqida gaplashishdir deya ta'kidladi. Jeneva muzokaralari boshlanish arafasida Rossiya prezidenti Vladimir Putin New York Times gazetasida e'lon qilingan maqolasida AQShning Suriyaga qarshi harbiy hujumi jahon tartibini ostin-ustun qilib yuborishi va terrorchilikning yangi to'lqiniga sabab bo'lishi mumkinligidan ogohlantirdi. AQShning nufuzli gazetasida qilgan chiqishida Putin harbiy intervensiya, Eron yadroviy muammosi va Isroil-Falastin mojarosini hal qilishga qaratilgan xalqaro urinishlarga putur yetkazishi hamda Yaqin Sharq va Shimoliy Afrikadagi vaziyatni yanada beqarorlashtirishi mumkinligidan ham ogohlantirdi. Ayni paytda payshanba kuni Istanbulda chiqish qilgan Turkiya bosh vaziri Rajab Toyib Erdo'g'on Suriya prezidenti Bashar Asad kimyoviy qurollarni xalqaro nazoratga o'tkazish bo'yicha majburiyatlarni bajarishiga shubha bildirdi. Biz kimyosal silahlarla ilgili olarak da
Biz kimyoviy qurollar masalasida Asadga ishonmaymiz. Hozirda 7 million odam o'z joylaridan ko'chirilgan va Suriya rejimi qatlomni davom ettiradi, dedi Erdo'g'on. Kimyoviy qurollarni xalqaro hamjamiyat nazoratiga o'tkazish tashabbusi muxolifatdagi Suriya milliy koalitsiyasi tomonidan Asad rejimini AQSh hujumidan saqlashga qaratilgan siyosiy manyovr deya rad qilinmoqda. Ozod Suriya armiyasi yetakchisi Salim Idris Asad va uning ittifoqchisi Rossiyani yolg'onchilikda aybladi. Payshanba kuni Al Jazeera telekanaliga bergan intervyusida Suriya muxolifati vakili, biz zarba berilishiga chaqiramiz va xalqaro hamjamiyatni rejim yolg'onchiligidan ogohlantiramiz va yolg'onchi Putin uning ustozidir, deya ta'kidladi. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Jon Kerri rossiyalik hamkasbi Sergey Lavrov bilan Suriyaning kimyoviy qurollarini xalqaro nazoratga o'tkazish masalasini muhokama qilish uchun Jeneva shahriga yetib keldi. 2 kun davom etishi rejalangan muzokaralarda Rossiya va Amerika Qo'shma Shtatlarining kimyoviy qurollar bo'yicha mutaxassislari ham qatnashishi kutilmoqda. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimiz davom etadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining aholishunoslik bo'yicha idorasi e'lon qilgan yangi raqamlarga ko'ra, hozirda 232 million odam yoki yer kurrasi aholisining 3.2% vatandan yiroqda muhojirlikda yashamoqda. Bu raqam 10 yil avvalgi raqamlarga qaraganda ancha yuqori. 2000-yilda dunyoda muhojirlar soni 175 millionni 1990-yilda esa 154 million kishini tashkil etgan edi. Mavzuni Hurmat Bobojon davom ettiradi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, xalqaro muhojirlarning 3/2 qismi hozirda Yevropa va Osiyoning rivojlangan mamlakatlarida yashaydi. Yevropada 72 million, Osiyoda esa 71 million muhojir bor. Muhojirlarni qabul qilib oluvchilar asosan shimoldagi rivojlangan mamlakatlar bo'lib qolmoqda. Dunyodagi muhojirlarning deyarli yarmi dunyodagi 10 davlatda makon topishgan. Muhojir qabul qilib oluvchi mamlakatlar orasida Qo'shma Shtatlar yetakchilik qilishda davom etmoqda. Bu davlatda 45 milliondan ortiq muhojir bor. Ya'ni dunyodagi har 5 muhojirning biri AQShda yashamoqda. Muhojirlarni qabul qilib olish bo'yicha Rossiya hozirda 2-chi o'rinda turibdi. BMTning aholishunoslik bo'yicha idorasi e'lon qilgan yangi raqamlarga ko'ra, hozirda Rossiyada 11 milliondan ortiq muhojir bor. Keyingi o'rinlarda esa Germaniya, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Buyuk Britaniya, Fransiya, Kanada, Avstraliya, Ispaniya turibdi. BMT mutaxassislariga ko'ra, so'nggi yillarda ishchi kuchiga muhtoj bo'lgan Janubiy Osiyoning bir qator rivojlangan va rivojlanayotgan davlatlari, jumladan Malayziya, Singapur, Tailand kabi mamlakatlarda ham muhojirlar soni ko'paymoqda. BMTning aholishunoslik bo'yicha idorasi rahbari Jon Ulmatga ko'ra, muhojirlik hozirgi kunda dunyoda qashshoqlik va ishsizlikni kamaytirish uchun xizmat qilayotgan muhim omillardan biri bo'lib qolmoqda. Bugungi kunda Rossiyadagi mehnat muhojirlarining eng katta qismini o'zbekistonliklar tashkil etadi. Ular o'z mamlakatiga pul jo'natish bo'yicha sobiq ittifoqning boshqa mamlakatlardan kelgan muhojir ishchilardan ancha o'zib ketgan. BMT hisob-kitoblariga ko'ra, millionlab o'zbek mehnat muhojirlar tomonidan jo'natilayotgan bu pullar O'zbekiston iqtisodiyotining 20%ini tashkil etishi mumkin. Mehnat muhojirlari mahalliy aholi bajarishni xohlamagan, maoshi kam ishlarga rozi bo'lib uylariga pul jo'natadi. Bu bilan ular nafaqat o'zi yoki oilasi ravnaqi uchun xizmat qilyapti, balki o'zlari kelgan mamlakat va qabul qilib oluvchi davlat iqtisodiyotini ham qo'llab-quvvatlayapti. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov esa so'nggi chiqishlardan birida Rossiyada ishlayotgan o'zbek muhojirlarni dangasalar deb atagan va ko'cha supurayotgan hamyurtlardan jirkanishini aytgandi. O'zbekistonda hech kim ochdan o'layotgani yo'q degan edi o'shanda Karimov. Odam jirkanadiki, o'zbek millatidan shunaqa borib, o'ziga bir-biridan non topish uchun shunaqa borish kerak ekan. O'zbekistonning o'zida hech kim ochlikdan o'layotgani yo'q. Bugungi kunda yer yuzida ichki migrantlarni ham qo'shib hisoblaganda qariyb 1 milliard muhojir qayd etilgan. Ya'ni har 5 odamning biri muhojirdir. Ularning 232 millioni tashqi mehnat muhojirlardir. Dunyoda muhojirlar soni shu zaylda ortishda davom etsa, BMTga ko'ra 2000
50-yilga borib, ular soni 400 milliondan ortib ketishi mumkin. Bunga sabab sanoati rivojlangan mamlakatlar aholisi kelasi 30 yil mobaynida 25%ga kamayishi mumkinligidadir. Bundan tashqari, mamlakat ichida harakatlanuvchi ichki muhojirlik ham bor, ular soni 700 milliondan ortadi. Shunday ekan, bugun dunyoda muhojir ishchilar soni dunyo bo'yicha 1 milliard atrofidadir. Bu degani jahonda har 5 odamning biri muhojir ishchi deganidir. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi dasturimiz davom etadi va e'tiboringizni Afg'onistonga buramiz. Afg'oniston bo'ylab yoshlar orasida o'z joniga qasd qilish jiddiy bir ijtimoiy muammoga aylangani aytilmoqda. Afg'oniston Sog'liqni saqlash vazirligi yoshlar orasida o'z joniga qasd qilganlar soni urush va halokatlar natijasida nobud bo'lgan odamlar sonidan ko'p ekanini bildirdi. Mavzu tafsilotini Kobuldagi muxbirimiz Olim Ko'xkandan eshitamiz. Afg'oniston Sog'liqni saqlash vazirligi mamlakat bo'ylab yoshlar orasida o'z joniga qasd qilish hollari oshgani borasida tashvish bildirdi. Mazkur vazirlik mulozimlari Afg'oniston yoshlari orasida o'z joniga qasd qilib halok bo'lganlar soni urushlar, avariyalar hamda tabiiy hodisalar oqibatida jon berganlardan oshganini e'tirof etadilar. Afg'oniston Sog'liqni saqlash vaziri doktor Surayyo Dalil poytaxt Kobulda o'z joniga qasd qilish hollarining oldini olish uchun xalqaro kuni munosabati bilan qilgan chiqishida mamlakat bo'ylab erkak yoshlarga nisbatan qizlar orasida o'z joniga qasd qilish hollari ko'proq kuzatilayotganini ta'kidlab, bu muammoga ruhiy kasalliklar asosiy omil ekanini aytdi. U endi balog'at yoshiga yetgan qizlar orasida o'z joniga qasd qilish hollari ko'proq kuzatilayotganini bildirdi. Xudkushi duvumin omil bo'zorg margumir miyona navjavonon dar sarosar. O'z joniga qasd qilish dunyo bo'ylab yoshlar tarafotiga sabab bo'ladigan ikkinchi omil hisoblanadi. Afg'onistonda o'z joniga qasd qiladigan yoshlarning 3dan 2 qismi ruhiy kasalliklar, oilaviy zo'ravonliklar va qizlarni bevaqt turmushga chiqarish kabi omillar bois dunyodan o'tmoqdalar, dedi xonim Surayyo Dalil. Afg'oniston Sog'liqni saqlash vazirligi hisobotiga qaraganda o'tgan 1 yil badalida poytaxt Kobul shifoxonalarida 1770 kishining o'z joniga qasd qilgani ro'yxatga olingan. Shuningdek, ushbu muddat ichida 821 kishining o'z joniga qasd qilgani Herot viloyati shifoxonasida qayd etilgan. Ushbu vazirlik mamlakat bo'ylab yoshlar orasida o'z joniga qasd qilish hollari oshib borayotgani haqida tashvish bildirgan bir zamonda Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti ushbu muammoni xalqaro bir ijtimoiy mushkilga aylanganini ta'kidladi. Mazkur tashkilot hisobotiga ko'ra, har yil dunyo bo'ylab 1 million kishi, ya'ni har bir soniyada bir nafar o'z joniga qasd qilib nobud bo'ladi. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti vakili Richard Pepper poytaxt Kobulda bu to'g'rida mana bularni aytdi. O'z joniga qasd qiladiganlarning katta qismini ruhiy kasalliklarga chalinganlar tashkil etadilar. So'nggi tekshiruvlar natijasi kelasi 20 yil davomida dunyo bo'ylab ruhiy kasalliklardan aziyat chekadiganlar soni oshishidan darak beradi. Afg'oniston Sog'liqni saqlash vazirligi mamlakat yoshlari orasida o'z joniga qasd qilish hodisalarini kamaytirish uchun muayyan loyihalar ishlab chiqilib amalga oshirilayotganini ta'kidlagan. Ammo ayrim mutaxassislarga ko'ra, hukumat mamlakatda qashoqlik va zo'ravonliklar kabi jiddiy ijtimoiy mushkillarni o'rtadan olib ketmasa-kan, yoshlar orasida o'z joniga qasd qilish hollari mizoni kamaymaydi. Olim Ko'hkan, Ozodlik radiosi, Kobul. Afg'onistonda yoshlar o'rtasida o'z joniga qasd qilish jiddiy muammoga aylangani haqidagi lavha bilan tanishdik. Dasturimiz erkin mikrofon rukni bilan davom etadi. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Bahs maydoni ruknining oxirgi sonida o'zbeklar o'z farzandlariga qanday ism tanlagani ma'qul degan mavzu muhokama qilingan edi. Buxoro viloyatidan Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qilgan Ibrohim ana shu eshittirishga munosabat bildirib, ota-onalar o'z farzandlariga ma'nosini chuqur anglab yetgan holda ism qo'ysalar va farzandlar tarbiyasiga jiddiy e'tibor bersalar, ikki dunyoda yuzlari yorug' bo'lishini ta'kidladi.
bahs maydonida o'sha ko'tarilgan mavzu yuzasidan men o'zimni fikrlarimni bildirmoqchi edim. Ikki taraf biri islomiy ism qo'yilgani durust deb tortishdi, biri haligi sof turkcha ism tortishdi. Ikkalasiga ham yaxshi fikr. Islomiy ism qo'yilishligi lozim, turkiy ism anaqa, lekin bittasiki har qanaqa ism qo'yilgan holatda ham o'sha ismga mos qilib tarbiyalanmasa, agar u ism ham hech narsa bo'lmay qolar ekanda. Masalan, Habir Abdullohlarni ko'ryapmizki, shu ism Abdulloh, lekin qilaydigan ishlarini ko'rsangiz, juda bir qattol bir odam holatlarini ko'rganmiz. Abdurrahimlarni ko'rganmiz, choshbag'ir nihoyatda. Abdurrahimlarni ko'rganmiz, rahm shafqat yo'q. Endi shu islomiy ism qo'yiladimi boshqami, shu ismga yarasha tarbiyalanmasa, haligi farzand u ham bir pul. Lekin avvalo o'sha ota-ona degani shu ismning ma'nosini o'zi avvalo tushungani, shu ismning ma'nosini bilgani menimcha to'g'riroq bo'lsa kerak. Bilmay har qanday ismni ham qo'yib yuborgan. Bunday eshityapmiz, ko'ryapmiz. Odatda ism qo'yishda bir o'sha ismni zamirda bir chiroyli bir niyat bo'ladi. Shu farzandni istiqboli, shu farzandni kelajagini ko'zlab bir yaxshi niyatlar qilinib qo'yiladi odatda ism. Siyosat degan ismni eshitdik yaqinda, shuni ma'nosini tushuna olmadikmi? Mani ko'zlab qo'yildi. Shirkiddin degan ismlarni eshitib qolyapmiz. Hammasi ham mayliyu, Alfiya qo'shib moda bo'lib ketgandan keyin Alfiya degan ism qo'yish moda bo'lib ketdi qizlarga. Ota-ona buni tushunayotgandir, lekin erta o'sha qiz katta bo'lgan shu Alfiya degan ismni kelib chiqish manbasini bilib qolgach, qanaqa shu xalqni orasida bosh ko'tarib qanday bo'lar ekan u ismni qo'ygan ota-ona haligi qizni oldida qanaqa bir qiymatga ega bo'lib qolar ekan. Sovet ittifoqi davrida ism qo'yish ham qanaqadir rusum bo'lgandi, biron bir voqeaga atab. Melis degan ism bor edi, bu ya'ni aytishardi Markes, Engels, Stalin, Lenin ismlarini bosh harflari deb. Undan keyin 60-yillarda Gagarin kosmosga uchgandan keyin Gagarin ismlari ko'payib ketdi. So'nggi 1-2 yil ichida Turkiyaning muhtasham 100 yil degan filmi juda ham mashhur bo'lib, dunyoning juda ko'p davlatida qo'yildi. Hatto mana shu Janubiy Amerika mamlakatlarida ham film bosh qahramoni, ya'ni o'sha ayol Xuram ismi juda ham ko'p odamlarga qo'yishibdi degan ma'lumotlar ham bor-da. O'sha meni endi shaxsiy fikrim bu narsada shuki, o'sha odamlar ko'p narsaga bo'lgani kabi farzandni tarbiyalashga va uni masalan hatto ismiga ham qanaqadir loqayd bo'lyaptida, shu quloqqa yoqsa bu bo'ldi yoki shu tilda jaranglashi chiroyli bo'lsa bo'ldi bo'lib qoldida. Men aniq kafolat berib aytishim mumkin, ko'pchilik hozirgi mana yosh oilalar ayniqsa o'sha bolasiga qo'yayotgan ismini ma'nosini o'zi anglab yetmaydi. Shu biz tanolamizmi yo'qmi, erta baribir o'sha masalan Allohni tanolaydiganimizni ham tanolmaydiganimizni ham ertaga baribir o'sha Allohni oldida javob berishimiz muqarrar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham Alloh ham buyurganki, o'sha haligi farzandlaringizga chiroyli ism qo'yinglar. Ertaga mana shu qiyomatda ana shu ism bilan chaqiriladi. Shu hazratli bo'lib qolmasin shu farzand degan ma'noda kerak bo'lsa ta'kidlar bor oyatlarda ham, hadislarda ham. Eng muhimi har birimizning ismimizni Alloh o'zimizga avvalo muborak qilsin, chiroyli ismlarni qo'yishligimizni va farzandlarimizni shu ismga mos qilib tarbiyalashni Alloh nasib qilsin. Bolalarimizdan gap bor u ismi jismiga mos deb, ana shunga mos bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. O'zimni mana shu fikrlarimni, istagimni bildirish maqsadida erkin mikrofonga qo'ng'iroq qildim. Sog' bo'ling, Alloh rozi bo'lsin. Qoraqalpog'istonning Xo'jayli tumanidan Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qilgan Abdulla, xalq ta'limi bo'limi o'zi dars berayotgan maktabga kompyuterlar berganini, ammo video proyektor va skanerlar bermaganini aytdi. Abdulla, agar tumandagi barcha maktablar to'liq kompyuterlar bilan ta'minlansa, o'quvchilar zamonaviy kompyuter dasturlarini juda tez o'zlashtirishlarini ta'kidladi. O'zim ishlaydigan maktabimda 15 ta kompyuter bor. Bitta xonaga joylashtirib qo'ydik. Kompyuterni yaqinda berishdi, 1 yil bo'ldi. Kompyuterga qo'shib skaner, video proyektor berishmadi, lekin darsni o'tganda video proyektordan foydalanish imkoniyatimiz yo'q. Kompyuterga qo'shib video proyektor, skanerlarni ham berishsa, olib qolishmasa yaxshi bo'lardi. Komplektida bo'lish kerak-da. Boshqa maktablarga berishganmidi video proyektor? Video proyektor ancha maktabda yo'q, lekin atoqli maktablarga berishadi. Masalan, gimnaziyaga, Svetlov deb burungi nomi 71-chi maktabga, 15-chi maktabga shu atoqli maktablarga berishadi-da,
boshqa maktablarda 3 ta xonasida kompyuter bor. Masalan, 51 maktabda hech qanaqa kompyuter yo'q, berishmagan. Xo'jayli tumaniga tegishli. Nimaga endi Xo'jayli tumanida ba'zi maktablarda kompyuter bor, ba'zilarida umuman yo'q. Yetishmovchilik tufaylida kompyuter yetishmayapti. Bitta maktabda 3 ta xonaga kompyuter o'rnatilgan deyapsiz. Bitta maktabda umuman yo'q deyapsiz. Anu maktabdagini boshqa 2 ta maktabga bersa bo'lmaydimi? 2 ta xonasi degani. Hammada 1 ta xonadan bo'ladi. Menga kompyuterlarni berishmasdan oldin men o'shanaqa taksidan chiqqanman. Nimaga 2 ta xona, 3 ta xona bor desam, ular ko'rik tanlovga chiqib, yutib olishdi deyapti. Qanaqa ko'rik tanlov ekan u? Shu Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkaziladigan, Toshkentda o'tkaziladigan kompyuter bo'yicha musobaqa bo'lar ekan. Nimaga bundan siz bexabarsiz shu sohada ishlab turib? Yo'q, shu sohada ishlagan bilan menga 1 yil bo'ldi kompyuterni berishga. Ma'muriyatdan buyruq kelmasa, bizlar qayerda qanaqa musobaqa uni bilmaymiz-ku. Avvaldan o'sha ma'ruf bo'limi aytmaydimi, shunaqa musobaqa bo'ladi kompyuter bo'yicha, hamma maktablarda tayyorlaninglar, yaxshi o'quvchilarni Qoraqalpog'iston nomidan jo'natamiz deb avvaldan o'sha tavsiya berilmaydimi? Savolingizga tushundim. Bu bizlarda 2012 yil o'tgan yili yanvar oyida kompyuter kelgan bizning maktabga. Shuning uchun kompyuteri yo'q maktablarga unaqa musobaqalar haqida e'lon berishmagan. Sababi o'quvchilarimiz kompyuter bo'lmaganligi sababli kompyuter savodxonligi past darajada bo'ladi. Yutish uchun albatta kompyuteri bor mutaxassislar o'qitgan o'quvchilardan olinadi. Sizning maktabingizga kompyuter o'rnatishdi o'tgan yili. 1 yildan ortiqroq vaqt o'tibdi. O'quvchilar qanchalar o'zlashtiryapti mana shu kompyuter bilimlarini? Ha, o'quvchilar kompyuter bilimlarini Microsoft Office'ning Word, PowerPoint, Excel, Paint programmalardan bemalol ishlashyapti. O'rgatib qo'yganman. Qiziqish katta, hammasi kompyuterga kiramizmi domlalar bugun deb hammasi oldimizdan chiqib turibdi. Ha, albatta kiramiz deb. Darslarning hammasini kompyuter xonada o'tavermaymiz, lekin leksionni o'tiladigan joyi ham bor, yozish kerak. Shu bizga yana siz Ozodlik radiosi bo'lsangiz, kompyuterni berishdi-yu, parta stollarni berishmadi. Stollarni berishmagan bo'lsa, kompyuterlarni qayerga o'rnatgansizlar? Bizlarning maktabda qolgan partalar bor edi. O'shalarni qo'ydik. Bizlar Taqatosh shahar elektrik shahar bo'lganligi sababli ularga muammo emas elektr. Mayli, salomat bo'ling. Moskva viloyatining Chex tumanidan erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilgan Jo'rabek Rossiya politsiyasi va migratsiya xizmat xodimlarining mehnat muhojirlari hujjatlarini tekshirishi davom etayotganini, hujjatida nuqson bo'lgan o'zbekistonliklar vatanga taksida qaytib, samolyotda yana Rossiyaga borayotganlarini aytdi. Tekshiruv yo'q o'tirdi, shunaqa bo'libdi. Politsiya migratsiya xizmati xodimlari hujjati joyida bo'lmagan migrantlarni ushlovasi nima qiladi, qayerga olib boradi? Ularni prema yani badilniyga olib bordi, nima qildirib shemesga. Shu yerda masalan shtrafini to'latadi, nima qiladi? Unaki o'zi bilet oldi, nima qilib yuboradi? Shtrafini to'latib, qancha oydaki siz ishlab yurgan bo'lsa, nimasini tekshirib. Jarimalar miqdorini bilasizmi? Jarimaning miqdorini bilmadim. Bittasi aytadi endi 5000 deb eshitdim, bittasi aytadi 8000 rubl deb eshitdim, 5000 rubl deb shunaqa har xil. Birinchi galda jarima qiladimi yo birato'la haydab yuboradimi? Deport qilib. Birinchi galda shunaqa ekan, hozir shunaqa qaror chiqdi, haydab yuboratgan shu prema. Deport qilib yuboratgan. Hujjati yo, o'zbekistonliklar nima qilyapti? Endi hujjati yo, o'zbekistonliklar shunaqa mashinadan kelib, mashinani nima qilib ketibdi o'zbekistonga. Qashqadaryo, mana Nexa nima davozlar taksiga turibdi-ku bu yoqda. Moskvadan O'zbekistongacha necha pulga olib boradi bir kishini o'sha Nexa'li? Nexa 6000 rubl, 7000 rubldan kitadi bitta odamni. Qanchada yetib boradi? Ular yo'lda nima 3 kunda, ular yo'lda mincha otichcha yetib nima qilib olib ketadi. Samolyot bileti qancha? Samolyot bilet 11 ming, 12 ming har xil rubldan. Taksida ketsa yarim puliga olib borar ekan-da. Yarim puliga boradi. Uje prodigan yevichgan nima qilgandan 7-8 ming rubl tushib boradi-da O'zbekistonga borsa. Yo'lda uxlab ovqatlanishadi, shularga xarajat bo'ladimi? Ha, shunga 2 ming rubldan 3 ming rubldan ko'p ketadi-da, 8-9 ming bo'lib qoladi. Hujjati yo'q, O'zbekistonga qaytib bordi. Keyin yana qaytib keladimi? O'sha bola kelib turibdi, lekin shu yoqqa ketadi-da,
yukchoydagi nimadan keladi, dokument ishlatib nima qiladi? Mana bittasi ketdi yaqinda, men o'rtog'im bizga nimadan yaqinda kelmoqchi yana. Mashinada ketganda 7000 rubl bilan. Endi yaqinda kelmoqchi bu bola yana. Nimada keladi? Mashinadan, samolyotdan? Samolyotda kelaman deb nima qilayotganda? U boya kuni gaplashganda. Qaytib kelsa hujjatni boshqatdan qilish oson bo'ladimi? Ha, bu yoqda o'ziki nima qilsa oson bo'ladi, boshida shu kelgan paytda 3 bir qatta yuradi va bemalol kelsa. Ya'ni magrusini so'rov tamom bo'lguncha shuning ichida ishlatib qolish kerakda. Ko'p odamlar endi puli yo'q bo'lib qoladi, nimasi yo'q bo'lib qoladi, ishlata olmay qoladi, shundan keyin yana bezakni to'xtatib qo'yadi. Mayli, xo'p, yaxshi, sog' bo'ling. Muhtaram tinglovchi, ozodlikka bo'layotgan qo'ng'iroqlarda bildirilgan ba'zi fikrlarni eshitdingiz. Erkin mikrofon rukni orqali e'tiboringizga havola qilinayotgan fikr mulohazalar tinglovchilarning shaxsiy qarashlarini ifoda etadi va buning uchun Ozodlik radiosi mas'ul emas. Hurmatli tinglovchi, agar sizni ham tashvishga solayotgan muammolar bo'lsa yoki o'zingiz guvohi bo'lgan voqea hodisalar haqida Ozodlikka xabar bermoqchi bo'lsangiz, bizga qo'ng'iroq qiling. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 612 612 713 +420 773 267 230. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting, guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. +420 602 612 713 yoki +420 773 267 230. Muhtaram tinglovchi, endi navbat dasturimiz ozod javob rukni bilan davom etadi. Ozod javobning navbatdagi sonida ijtimoiy madad sifatida beriladigan ishsizlik nafaqasi bilan bog'liq savollarga javob izlaymiz. Nukusdan email orqali murojaat qilgan 24 yoshli Yusufbek ishsizlik nafaqasi borasida qiziqdi. Men Nukus maishiy xizmat va iqtisodiyot kasb hunar kollejini bitirganman. Kollejni tugatgach institutga kira olmadim. 1-2 yil Qozog'istonga borib ishlab keldim. Hozir uydaman. Eshitishimcha, ishlamay uyda o'tirganlarga nafaqa berilar ekan. Buning uchun kimga murojaat qilish kerak? Qanday hujjatlar tayyorlash kerak? Qancha bo'ladi bu nafaqaning miqdori? Necha yil berishadi? Iltimos, shu savollarga javob topishimga yordam bersangiz. Diya so'radi Nukuslik Yusufbek. Aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonunga ko'ra ishsizlik nafaqasi faqat mahalliy mehnat organlari tomonidan ishsiz deb topilgan fuqarolarga beriladi. O'zbekiston Mehnat va aholini ijtimoiy muhofaza qilish vazirligi mutaxassislaridan birining Ozodlik bilan suhbatda aytishicha, 16 yoshdan to pensiya yoshiga qadar bo'lgan fuqaro agar mutaxassisligi bo'la turib ish topolmayotgan bo'lsa, ishsiz deb topilishi mumkin. Bu holatda fuqaro mehnat qilish qobiliyatiga ega bo'lishi lozim. Agar fuqaro qo'lda ma'lumoti bo'la turib ishsiz yurgan bo'lsa, hech qayerdan oylik olmayotgan bo'lsa, o'zi yashayotgan hududdagi mehnat birjasining bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qilishi lozim. Tegishli hujjatlarni topshirgach, uning arizasi maxsus komissiya tomonidan o'rganiladi. Keyin ariza beruvchi fuqaroga 3ta joydan ish taklif qilinadi. Ushbu 3ta korxonada agar bo'sh ish joyi bo'lmasa va uchalasidan ham atkaz olsa, unga ishsiz maqomi beriladi. Dedi vazirlikning ismini oshkor qilmayotganimiz mutaxassisi mikrofonsiz suhbatda. Suhbatdoshga ko'ra, kasb-hunar kollejlarini bitirgan, qo'lida diplomi bo'lgan yoshlar ham ish topolmasa, bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qilishlari mumkin. Ularga ham 3ta korxonadan ish taklif qilinadi. U yerda ish bo'lmasa, ular ham ishsiz deb e'tirof etiladi. Dedi vazirlik mutaxassisi. Amaldagi tartibga ko'ra hech qanday mutaxassislikka ega bo'lmagan fuqaro ham ishsizlik nafaqasi uchun ariza topshirish huquqiga ega. Hech qanaqa ma'lumoti bo'lmasdan bekor yurgan fuqarolar murojaat qilgan taqdirda ular avval kasbga o'qitish markazlariga jo'natiladi. Albatta, xohishiga ko'ra. Toshkentda 2ta shunday markaz bor. Bunda nafaqa to'lanmaydi, lekin stipendiya beriladi. O'quv markazida davlat tomonidan bepul o'qitiladi. Bu yerda 6 oy davomida ma'lum kasbni o'rganib chiqishi mumkin. Masalan, tikuvchi, svarshik, quruvchi, kompyuter remonti, buxgalteriya kabi barcha kasb hunarlar o'rgatiladi. Dedi suhbatdoshimiz mutaxassis. Keyin 6 oylik o'quv markazida o'qigan yoshlarga ham 3ta joydan ish taklif qilinib, agar ish topilmasa, ularga ham ishsiz maqomi beriladi.
ishsiz deb topilgan fuqarolarga qonunda belgilangan tartibda ishsizlik nafaqasi to'lanadi. Aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonunga ko'ra, ishsizlik nafaqasi olish huquqiga ega bo'lgan shaxslarga avvalgi ish joyidagi o'rtacha ish haqining 50% miqdorida, lekin eng kami ish haqidan oz bo'lmagan va o'rtacha ish haqidan ko'p bo'lmagan miqdorda ishsizlik nafaqasi to'lash kafolatlanadi. Ilgari ishlamagan, birinchi marta ish qidirayotgan shaxslarga eng kam ish haqining kamida 75% miqdorida nafaqa to'lash kafolatlanadi. Qaramog'ida 16 yoshga to'lmagan bolalari va boshqa kishilar bo'lgan ishsiz shaxslarga nafaqa miqdori 10% ga oshiriladi. Agar oldin biror joyda ishlagan bo'lsa, ish staji bo'lsa, bu nafaqasi ko'payishiga imkon bo'ladi. Dedi O'zbekiston Mehnat va Aholini ijtimoiy muhofaza qilish vazirligi mutaxassisi mikrofonsiz suhbatda. Amaldagi qonunlarga ko'ra, ishsizlik nafaqasi avval biror joyda ishlab, ma'lum sabablarga ko'ra ishsiz qolgan bo'lsa, 12 oylik davr mobaynida 26 kalendar hafta to'lanadi. Ilgari ishlamagan va birinchi bor ish qidirayotgan shaxslarga esa 12 oylik davr mobaynida 13 kalendar hafta ishsizlik nafaqasi to'lanadi. Qonunga ko'ra, ishsiz shaxs nafaqa olish davrida ish qidirishi va har 2 haftada kamida 1 marta mahalliy mehnat organida yo'qlamadan o'tishi kerak. Amaldagi tartibga ko'ra, qaramog'ida 3tagacha kishi bo'lgan va 35 yoshga to'lmagan ishsiz erkak ishsizlik nafaqasini olish uchun haq to'lanadigan jamoat ishlarida ishtirok etishi shart hisoblanadi. Agar fuqaro jamoat ishlaridan bo'yin tovlasa, unga ishsizlik nafaqasi berish to'xtatib qo'yiladi. Shuningdek, ishsizlik nafaqasi olayotgan shaxs ishga joylashganda ham unga nafaqa berilishi to'xtatiladi. Muhtaram tinglovchilar, shu bilan Ozodlik radiosining navbatdagi dasturi nihoyasiga yetdi.